Assalomu alaykum azizlar, gaplashamiz loyihasi va bugun jamoamiz bilan birgalikda Namangan shahri 3-chi mikroinda joylashgan kutubxonaga tashrif buyurdik va bugungi mavzuimiz O'zbekistonda bir oyda qancha daromad yetadi. Shu haqida gaplashamiz. Ketdi. Har qancha bo'lsa ekan? Ну, 2.5 narma deb o'ylayman. Dollarda. Dollarda. O'zi qancha daromad topasiz va nima ish qilasiz? Hozirda menejer bo'lib ishlayman IT kompaniyada. O'rtacha 600-700 dollarda. 600-700 dollar. Bu sizga yetyaptimi o'zi? Yo'q-da. Yetmayapti. Demak, O'zbekistonda sizga 2000 o'rtacha, 2000 o'rtacha. U aynan poytaxt bilan viloyatga bog'liq. Masalan, poytaxtni o'zida o'rtacha yashash uchun 1000-1500 ketadi. Hozir yashayotgan poytaxt. Ha, u Namangan bu yoqda viloyatlarda keladigan bo'lsak, kamida 600-700 dollarlar kerak. Sizga 600-700 dollar yetib ortadi-da? Yetib ortadi. Zo'r, nima ish qilasiz bo'lmas? Dasturchi, programmasi. O'zi qancha topasiz? 1000 atrofida. 1000 atrof. O, demak bu sizga уже normalni-a? Siz misol 600-700, 300 ni bizga bermaysiz yoqsa? Qancha daromad topasiz va qancha yetadi sizga? Yo, o'zi misol uchun yetadigunchalik topmasam demaslar berasizlarmi? 5-600 yetsa kerak deb o'ylayman, lekin uncha topmayman hozir. O'zingiz nima ish qilasiz? Programmistmiz, lekin biz boshlang'ich. Ha, shunday. Qancha daromad topasiz sir bo'lmasa? Obshe boshqa ishlardan ham hammasi bor. O'shani aytmay qo'yara. Iloj bom. Dasturchilar bilib olinglar o'rtoqlar, juda ham ko'p topishadi. Yo'q, buni aytishmaydi lekin. O'chalik emas lekin. Qachmisiz? Gaplashamiz loyihasi O'zbekistonda qancha daromad oylik topsa yetadi deb o'ylaysiz? Hammaga har xilda. Masalan, sizga qancha yetadi? Bilmayman. Lekin men bir haftada 150 ming ishlataman. Bir haftasiga 150 ming, shunda sizga 600 ming yetadi. O'zingiz nima ish qilasiz? Nima o'qiyman? Faqat o'qiysiz, uyda yana. Hozir bu yerda shaxmat o'ynashib, shaxmatchilardan so'rab ko'ramiz, ketdi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Savolingiz bo'ldi, gaplashamiz loyihasi. O'zbekistonda qancha oylik sizga yetardi? Примерно 3 ming yetardi oy. 3 ming dollarmi yoki 3 million? Dollarda. 3 ming dollar yetadi. O'zi sirbimiz qancha topasiz? Hozir ko'p emas. 200 dollar atrofida. 200 dollar, ha? Nima ish qilasiz sirbimiz? Dasturchilik. Dasturchilik. Qanaqa dasturchilik? Python'da kod yozamiz. Python. Boshlang'ich ekan-a deymiz. Boshlang'ich. Hozir. Endi sekin o'rganamiz. Sizdachi o'g'il? Assalomu alaykum. O'sha O'zbekistonda qancha oylik sizga yetadi? O'rtacha 1000 dollar yetadi deb o'ylayman. Aha, hozir o'zim Flutter developerman, ya'ni iOS va Androidga dasturlar yaratamiz. Haftasiga o'rtacha 600 dollar yetadi bizga. 1000 dollar yetadimi yoki 600? Yo, haftasiga 600 dollar topamiz. Haftasiga 600 dollar topamiz. Lekin o'rtacha bir kishiga 1000 dollar yetadi deb o'ylayman. Davlatda o'zini stavkasi bor. Eng kam ish haqqini qanchaligini bilasiz-da? Ha. Demak, sizniki 12 dan bir adashmasam bir qancha bir 5 barobarmi? Anchagina ko'p. Bizniki ko'p, nimaga? Chunki biz O'zbekiston bo'yicha oylik olmaymiz. Chetel freelancing onlayn ishlaymiz shunga. O'zbekistonda ishlaganimizda o'rtacha shu 600 dollar bir oyda topardik. Biz chetelda ishlash orqali shuni haftasiga topamiz. Oilangiz uchun 1000 dollar yetadi. Oilam uchun 1000 dollar yetadi. O'rtacha 5 kishilik yoki 4 kishilik. Agar farzandingiz bo'lsa, u maktabga boradigan bo'lsa, xotirjam yetadi. Let's go. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Gaplashamiz loyihasi va bir nechta savollarimiz bor edi. O'zbekistonda qancha oylik sizga yetadi? Mangami? Endi ko'p yaxshi, kami yo'mo? O'rtacha ham sal yaxshi yo'q bo'lmaydi. Qancha masalan? Biroq 2000 bo'lsa menga yetadi. 2000 dollar sizga yetadi. Ha. O'zi nima ish qilasiz? Men blogerman, naki tilla zargarman. Sirbimiz qancha daromad topasiz? Nimada? Umuman hamma oylik daxodingiz qancha? Bilmayman. Nima? Yaxshi, o'zimga yetadi. 2000 dollarda? Yo, 2000 ga bormaydi.
Lekin 2000 hozir plan bor. Plan bor. Biz bersin charchamay. Rahmat. Hech kim esimimchiman demaydi, o'qiganlar. Kutubxonada eshitgan bo'lsanglar, kitob o'qigan emas, o'qiladigan choy sifatida ko'rishamiz. Kelamiz. Bu yerda uxlashyapti. Ko'rsatamiz. Ijodkor dam olyapti deydi-ku. Kelaverasizlar. Bir oyda qancha daromad yetadi deb o'ylaysiz siz uchun? Voy. Bu juda murakkab savol. To'g'riroq juda tahlikali savol, qo'rqinchli savol, chunki hammaning ehtiyoji bor. Hamcha 4-5 million. 4-5 million sizga yetadi, to'g'rimi? Masalan, menga yetadi. O'zingiz nima ish qilasiz bo'lmasa? Mana shu kutubxonaning rahbariman. Qancha daromad topasiz o'zingiz sir bo'lmasa? Daromad emas, bizda oylik, chunki davlat xizmatchisimiz va men hozirgi kunda 2 million 300 oylik olaman. 300. Bu rahbar uchun yaxshi deb o'ylaysizmi? Rahbar uchun endi o'zingiz tasavvur qilavering. Men aniq bitta konkret gapirmayman. Lekin 7000 aytib o'tgandek. Demak, oilangizni ko'tarish yaxshi bo'ladi. Albatta. 3.5 million, 4 million bo'lsa. 3.5 million, 4 million sizga yetadi hisobda. Ha, o'rtacha hisobda. O'zingiz sir bo'lmasa, nima ish qilasiz? Men talabaman. Osha 3 million, 4 million atrofida. Sizga ham uchrasiz, siz ham talabasiz. Talaba. Kelajakda oilangiz bo'lgandan keyin osha 6 million, 7 million birga o'rog'iga yetadi. Hozir hech qanaqa ish qilmaysizlar? Ha, o'qiymiz, ham ishlaymiz. Men mebelchilik sohasida ishlayman o'zim. Asosan mebellarni qilib, o'zimizki kursga borib tanlaymiz. Endi sentabrda o'qishga kiramiz oliygohga. Qancha daromad topasiz? Ko'p emas, 1.5 million. Bir oyga. O'zimizni o'sha yedi narsalarimiz qoplaydi, so'ng kursimiz to'lovini, bir kredlarimiz shara. Oddiy oilaga menimcha yosh oilalar bo'lsa 10-15 million. Endi qanaqa? Yaxshi yashash uchun. O'zingiz qancha daromad topasiz? Yo'q, nayta. Assalomu alaykum aka, yaxshi ko'rdingiz. Gaplashamiz loyihasi, bir nechta savolimiz bor, maylimi? Maylimi? O'zbekistonda bir oyda qancha daromad yetadi deb o'ylaysiz? Shaxsiy fikringiz. Shaxsiy fikrim 10 million. 10 million sizga yetadi. Menga yetadi. Sir bo'lmasa, qancha daromad topasiz o'zingiz? Men o'zim mahallada yoshlar yetakchisiman. Shu lavozimda o'zi 5 million yaqin oylik berishadim. Undan tashqari qo'shimcha daromadim bor, oilaviy biznesim bor, oilaviy bog'cham bor. Undan ham oyiga 5-6 million daromad tushadi. Endi o'zim sizga aytganimda o'zimdan kelib chiqib aytdim-da, 10 million yetadi. O'zi daxotingiz 10 million aka, shunaqa? Daxotim 5 million, davlat bergan oyligi bilan jami 10-11 millionga boradi. Примерно 10 million, 10 million. Shunaqa atrofda. Sizga 10 million yetadi. Sir bo'lmasa, o'zingiz qancha daxot qilasiz oyiga? Men o'quvchiman-ku. O'quvchiman. Faqat o'qiysiz, ishlamaysiz? Yo'q, hali. 16 yoshdaman, o'sha. 16 yoshda. Okay. 5 million yetsa kerak. Sir bo'lmasa, o'zingiz qancha topasiz? Men bir oydami? 3.5, 4. Yetadi mana shu sizga? Yetadi, Allohga shukr. Shukr qilsak, hamma narsaga erishsa bo'ladi. Avvalambor inson o'zi uchun harakat qilish kerak. O'zbekistonda qancha oylik sizga yetadi deb o'ylaysiz? O'rtacha oylik 4 million, 5 million bo'lsa yetadi. Sizga 4 million, 5 million yetadi? Sir bo'lmasa nima ish qilasiz? Men shu yerda ishlaysiz shekilli. Mammo. Sizlarga chaqolayapsan. Sizlarga qarab. Sir bo'lmasa yana bitta savol. Daxotingiz, oylik daxotingiz qancha? Oylik daxotim 900 mingga yetib yetmaydi. 900 mingga yetib yetmaydi. Juda ham kam ekan-a? Kamda. Oylikni sizga ko'tarsa? Ko'tarmaydi. Nima ish qilishingizni so'raganimda? Qoravulman. Qoravulasiz. Shu yerda. Kutubxonada. 900 ming juda ham oz. Bir aytib ko'rdingizmi, bir oylikni ko'tarish maqsadlari bor ekan? Gapirganingizdan befoyda. Befoyda gapirganingizdan. Kimga aytasiz? Yo'q, rahbarga aytganingizdan boshqa joylarda ham hammasi bir go'rku. Albatta 5600 so'm emas. 5600 dan ko'p daromad topayotgan bo'lsangiz, demak siz u kambag'al oilaga kirmaysiz. Endi qisqacha daromad 10 million bo'lsa, yetsa kerak.
Sırbımız uzayızın meşgulaz? Ha, okuyman. Okuyasız. Mesela, daromadingiz qanaqa yo'q, doğru mu? Yo. 10 milyon siz uchun? Hozirgi vaqtda yetadi. Oilangizga qancha yetadi deb o'ylaysiz? Agar farzandlar bor. Men o'zim o'quvchi hisoblasam, o'zim kuniga, masalan, haftasiga qatnam o'qiyman. 200 ming shunaqa ketadi kun oy haftasiga. Endi o'rtacha hisobda shuncha pul kerak bo'lsa kerak. 10 milyon, 15 milyon. 15 million davomida daromad topish. Ha? Sizlarning o'zingiz qancha topasiz? Men abituriyentman, hali ishlamayman. Ha, o'shanda qancha ishlatasiz o'zingizga? O'zimga kunda kamida 50 ming ishlataman. O'rtacha 15 million. 15 million deb aytadi. O'zingiz nima ish qilasiz o'zingiz? Men o'zim hozir majbur ijro byurosi Namangan shahrida amaliyotdaman. Qancha oylik olasiz? Yo'q, oylik yo'q. O'zbekistonda endi Namangan viloyatida ma'lumotim bo'yicha g'ideta 1-7-8 million o'rtacha. 7-8 million sizga yetadi. Ha, yetadi deb o'ylayman. Sirbamiz o'zingiz mesh qilasiz? Dasturchiman. Dasturchisiz. Qancha daromad topasiz? Har xil proyektga qarab, yaxshi ish kelib qolsa, yo'q, bizda o'rtacha oylik bo'lmaydi. Proyekt qarab, yaxshiroq proyekt kelsa 1000 dollardan 2000 3000 dollargacha. Ba'zi oylar pul topmaymiz sababi uzun-uzunimiz ishlaymiz, o'rganamiz, nimadirlar qilamiz. Dasturchilarda shunaqa bo'ladi bizda, har doim hammada har xil. Demak, o'rtacha deydigan bo'lsang 1000 dollar desak-da bo'ladi. O'rtacha 1000 dollar topiladi. Dasturlashib o'rganinglar. Oyligimiz 1 million 700. Oyligimiz o'zi 1 million 700. U ham yetmaydi, mujallam qonimiz bor. Yo'l kiram bor. Temir tersaqqa ushlaydi, gazetaga ushlashadi. Yetish bo'yicha, yetish bo'lsa 2 million qilib qo'ysa, shu yetishi mumkin. Sizga aytadi deb olasiz? Ha, 2 million yetadi. Videoda ko'rib turganingizdek, har xil kasb egalari, har xil yoshdagilar va o'z sharoitlaridan kelib chiqqan holatda qancha daromad topishlari va qancha sarflashlarini aytib o'tishdi. Ba'zi bir davlat tashkilotlarida esa qorovuldan tortib rahbargacha oyliklari juda ham kam. Tanganing ikkinchi tomoni bo'lganidek, ba'zilar freelancerlik, dasturlash kabi sohalar bilan o'zlarini band qilib, yaxshigina daromad ham topishadi. Ushbu videodan so'ng ba'zi bir davlat tashkilotlarida oylik maosh ko'tarilishi, kambag'allikka chek qo'yilishi va ishsizlar soni kamaysa, bundan juda ham xursand bo'lardik. Ushbu loyiha orqali har kim o'z fikrini bayon qilishi va ayta olish huquqiga ega bo'lganiga tayanib, qancha oylik yetishi, qanday kasb egasi va hozirda qancha daromad topish haqida gaplashib o'tdik. Siz qancha daromad topasiz va qanday kasb egasisiz? Izohlarda yozib qoldiring.